أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد صنع پیغمبر صلى الله عليه وسلم صلوات درودلار بولسن. سلر بلن بگنگی Suhbatimizni avvali jannat hamda do'zax mavzusida boradi. Qiyomatdagi holatlar haqida sizlar bilan gaplashayotgan edik. Alloh subhanahu va taolo bandalarini hisob-kitobdan o'tkazib, sirot ko'prigidan o'tkazib, hali sirot ko'prigidan o'tgan bir holatida sizlarga ana shu joyga yetib to'xtagan edik. Alloh subhanahu va taolodan yaxshi umidlar qilgan holatda hammamizni jannatiy bo'lishni Allohdan so'rab, muborak kunlarda duo qilib qolamiz. Bugun sizlar bilan do'zax hamda do'zax ichida tayinlab qo'yilgan azoblar haqida suhbatlashamiz. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni bu jahannam o'tidan asragan bo'lsin. Jannatiylar jannatga hukm qilingandan keyin, do'zaxiylar do'zaxga hukm qilingandan keyin suhbat yapirishlik navbati shaytonga keladi. Shaytonga gap beriladi. Shayton ham aytadiganini aytadi. Vaqala shaytonu lamma qudiya al-amru innalloha va'adakum va'dal haqqi va va'adtukum fa akhlaftum wa ma kana li 'alaykum sulton illa an da'awtukum li fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. İş bitgandan keyin, hukm tamam bo'lgandan keyin, ya'ni jannatiylar jannatga, do'zaxiylar do'zaxga hukm qilingandan keyin shaytonga gap berilgan paytda shayton aytayotgan avvalgi gaplarga e'tibor beringlar. Alloh taolo haq va'dani bergan edi. Men ham va'da bergan edim dedi. Men ham haqiqiy va'da bergan edim aytmayapti. Alloh taolo haq va'dani bergan edi. Men ham va'da qilgan edim. Biroq men va'damga xilof ish qilib turibman dedi. Va'damga teskari ish qilib o'tiribmanman dedi. Shu gapni aytdi-da, biroq dedi, meni bir kuchim bo'lmagan edi sizlarni olib kelishlikka dedi. وَمَا كَانَ لِي سُلْطَانٌ عَلَيْكُمْ سِلَنْ اُسْتُنْ يُدَرْدِ مِنِ hükümrallığım, saltanatım yok idi. Kuludun yetekleb, sürdüleb, öpkep durup, beka yüresen, şu zinalı kılasan, namazını okumaysan, bunu kımaysan, bunu eytesen deyip durup, ben mecburla gelemez ben deyip. Hakikatta hiçbir günle şeytan mecburla gelemez. Kafirini, müşrikini sen kafir buluşun gerek. Allah yok, peygamberler yalan deyip durup, biron bir kishiga shayton ochiqda chiqa akib turib majburlab turib zo'rlab qilgan emas uni shayton. Shayton aytdiki, men sizlarga to'g'ri va'da berdim dedi, biroq va'damga teskari ish qilib o'tiribman dedi. Shu bilan birgalikda men sizlarni ustingizlarda kuchim yo'q edi, majburlashlik uchun kuch menga berilgan emas edi dedi. Fala talumuni, bas shundoq ekanmi, meni malomat qilmanglar, bir shaytonim bo'ldi. Shayton bo'lmaganda bizlar buyoqqa kelmas edik. Bizlar ham yaxshi odam bo'lardik.
bizlar ham to'g'ri yo'lda yurgan bo'lardik, balani bari shaytonda degan gap menga yetib o'tirmanglar deydi. Fala talumuni, bas men sizlarni qo'lim bilan qo'lingizlar bilan sudirab akib kuch bilan kuch ishlatmadimmi, faqat vasvasa qildim, shunaqamidi, endi menga malomat qilmanglar, menga tashlaringizni otavermanglar deydi. Fala talumuni, menga malomat qilib turib meni tumadxo'r qilmanglar deydi. Valumu anfusakum, sizlar o'zingizdan o'zingizdan malomat qilinglar. Ya aqlingizlar yo'qmidi? Aql ishlatsangizlar bo'lmasmidi? Katta bir koinotni ichi quyosh balqib turibdi, oy yoritayapti, yer yuzi fasllar almashtirib yangisi ketib eskisi ketib yangilar ketib turibdi. Bular haqida o'zingizlar o'ylab ko'rmadingizlarmi? Shularni ochib ko'rsatib qo'ygan edi. Agar ibrat kerak bo'ladigan bo'lsa, aql ishlatishlik kerak bo'ladigan bo'lsa, juda ham katta ilm sarf qilish hojat yo'q edi. Inna fi xalqi samawati val ard va ixtilofil layli van nahar. Albatta osmon yerni yaratilishi, kecha va kunduzlarni almashib turishi la ayatil ulil albab, aql egalari uchun, aql egalari uchun unda oyat, ibrat, mo'jiza bor dedi. O'z-o'zini bo'ylaqan yo'q. Bitta tepamizda turayotgan chiroqni yondirishlik uchun qanchalar qancha yugurib yuribmiz. Uyimizga bir gaz kirdiramiz desak, yo chiroq kirdiramiz desak, uni orqasida qanchalar harakat qilyapmiz. Bari bitta devorni bossangiz yonib yoqqan joyi yo'q uni. Bu katta olam, yorug' olamni ichida bu Allohni tanimasdan o'zing badbaxtsan deydi. Fala talumuni, meni ustimdan sharmandalacha qilib o'tirma deydi, malomat qilma deydi, tumat qo'rqima meni deydi. Valumu anfusakum, o'zingizlarni o'zingizlarni malomat qilinglar deydi. Ma ana bimusrixikum va ma antum bimusrixi, men sizlarni dodingizlarga yetolmayman, men sizlarga baqirib qiyqirib azobda bo'lganingiz bilan jonim ochib turib men sizlarni barib qutqara olmayman endi. وَمَا أَنْتُمْ بِنُصْرِخِي, sizlar ham meni dodimga yetolmaysizlar, meni qutqarib olib chiqib ketolmaysizlar bu yerga deydi. Mana shaytonni aytadigan oxirgi gapi mana shundan iborat. Umar ibn Abdul Aziz rahimahulloh aytadiki, men hayronman deydi. Bir odam Allohni tanisa-da, Allohni robligini bilsa-da, unga isyon qilsa, unga teskari qilsa, unga qarshi ishlarni qiladigan bo'lsa, men bunga hayron qolaman deydi. Shaytonni dushmanligini bilsa-da, uni so'ziga kirsa deydi, uni buyruqlarini bajaradigan bo'lsa, men mana shunga hayronmanman deydi. Ikki tomonga hukm bo'lgandan keyin shayton endi rost gapiradi. Shu paytgacha yolg'onni aytib kelgan kofirlarni boshlig'i shayton haqiqiy to'g'ri gapni gapiradi. Bun bilan o'zi azobdan qutulib va o'ziga ergashtirganlarni azobdan qutqarib qololmaydi bu gap bilan. Ularni sudrab, hayqirib, hayvonlarcha do'zaxning eshigiga olib kelinadi. Do'zaxning eshigiga olib kelgan paytda bo'yinlari egik, endi hujjati ham yo'q, dalili ham yo'q, hamma narsani ko'rib turibdi, ishni barini o'zlarini bo'yniga oldi, o'zlari qilgan ekan, ha biz gunohkorlarmiz deb turib tanab kelishadi. Bugun sizlar bilan yurgizadigan mavzumiz do'zax. Do'zax, do'zax. Bu farscha so'z, arabchasi buni nar deydi. Bizni tilga tarjima bo'ladigan bo'lsa, o't degan, alov degan, alanga degan, uchqun degan ma'noni bildiradi. Nar bu yolvollab turgan olovni aytadi. Do'zax degani bu farscha so'z. Alloh taolo Qur'oni Karimda nar dedi. Katta yoqilgan bu olovdir. Alloh subhanahu va taolo uni bir makonga qildi. Bir makonni nomini nar, jahannam, jahim deb nomladi. Alloh taolo bu bilan o'ziga shirk keltirgan kishilarni, o'zini yolg'on deganni, o'zini shariatiga qarshi chiqqan kimsalarni, ko'rnamaklarni, Allohni inkor qilganlarni hamda
günahkar bo'lgan tavhid ahllarini azob berishlik uchun tayyorlab qo'ygan katta bir hovlidir. Do'zax qayerda degan savol tug'iladi. Bu juda ham ulamolarning o'rtasida har xil gaplarni aytishlikka sabab bo'lgan gaplarning bittasi. Ba'zilar osmonda deyishsa, ba'zilari yerda deyishdi. Lekin bu haqidagi to'g'ri so'z olimlar aytadiki, do'zax bu jahannam Allohni o'zi biladigan joydan. Falon joyda, piston joyda deb aytishlik uchun dedi Imom Suyuti. Bunga biron bir dalil topmadim men dedi. Shuning uchun men ayta olmayman degan ekan. Yerni eng tubida deganlarning gaplari ham tasdiq qilinmaydi. Osmonda degan kishilarning gapi ham tasdiq qilinmaydi. Bu ilm to'xtaymiz u yerda. Allohni o'zi biladi deymiz. Yerni ichini qazilab ko'rib, yerni ichini juda ham tublariga kirib turib, unga ovoz yozib oladigan tasmalarni tushirib, u yerdagi ovozlarni yozib, mana biz do'zaxni topmiz, topdik degan odamlarning gapi yolg'on gaplar ular. Agar do'zaxni ovozi shunga yoziladigan bo'lsa, bu dunyoga yetib keldi degan so'z. Do'zaxni bir parcha uchquni yerga tushib ketsa, sassig'ini hech esa o'smaydi. Issig'idan hamma yonib kul bo'lib tamom bo'ladi hamma. Alloh azza va jalla buni bandalariga hali yer yuziga bitta ham ko'rsatib qo'ygan joyi yo'q. Faqatgina do'zax o'zini ichidagi issiqlari qaynab ketganidan Allohga shikoyat qilgan. Bir-birini yeb qo'ydi. Ya Rabbi, akala ba'zi ba'zan. Birim ikkinchimi yeb bitti dedi. Alloh taolo ruxsat berdiki, ikki marta nafas chiqirib dedi. Ikki marta nafas chiqir dedi. Ikki marta nafas chiqaradigan bo'ldi. Birini qattiq yozni kunida qo'yadi, ikkinchisini qishni qattiq sovug'ida qo'yadi. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, yozni qattiq issiqda topganingizlar ana shuni issiqidan bo'ladi. Qishniki esa qattiq sovib ketayotgan paytda do'zaxni sovuqlari kelgan bo'ladi dedi. Do'zaxda nafaqat olov, lekin olov deb aytilishiga sabab bo'lgan ko'proq bo'lganligi uchun, lekin u yerda qattiq suratdagi sovuqlik, yahmalab qoradigan sovuqlar bor. Alloh subhanahu va taolo o'ziga isyon ko'targan bandalarini azoblash uchun tayyorlab qo'ygan bu joy. Do'zax darakatlardan iborat. Darakatlardan maqsad nimadir? Darajani aksi, darajani antonimi desak to'g'ri bo'ladi. Daraja deganimiz yuqoriga qarab ketayotgan pog'onaning otini daraja deyiladi. Darakat deb turib, pastga qarab chuqurlikka tushib ketayotgan pog'onaning otini darakat deyiladi. Do'zax darakatlardan iborat. Pastliklardan iborat. Ammo jannat esa darajatlardan iborat. Yuqoriga qarab o'sib boraveradi. Ammo jahannam esa pastga qarab o'sib ketaveradi. Ba'zi salaf ulamolarimizning kitoblarida jahannamning birinchi tabaqasida musulmonlar, ya'ni gunohkor musulmonlar, keyingi tabaqasida yahudiylar, undan keyingisida uchinchisida nasroniylar, to'rtinchisida sobiylar, beshinchisida majusiylar, oltinchisida makka mushriklari hamda mushriklar, yettinchisida esa munofiqlar bo'ladi deb turib, yetti tabaqa bilan yetti eshikni aytgan ekan. Ba'zilar do'zaxni eshiklari yettita deb turib, jahim, jahannam, lavo, hutoma, haviya, mana shunga o'xshagan ismlarni aytishgan, lekin bularning birontasi aniq xabarlarda kelmaganligi uchun biz bu gaplarni tasdiq qilmaymiz. Lekin yuqoridagi aytgan kishilar hammasi do'zaxga kiradi va yuqoridagilar jahannamni ismlari jahim, jahannam, haviya, hutoma, bular jahannamni ismlari hisoblanadi. Masalan, jahannamda bir vodiy bor. Vodiyni bilasizlar. Vayl degan, u vodiyning oti Vayl deyiladi.
agar u vodiyga tog'larni shunday qo'yib qo'yadigan bo'lsa, issiqligidan tog'lar erib kirib ketaveradi. Payg'ambar alayhissalom aytadiki, sizlar yondiradigan o't dedi. Jahannamni o'tidan, jahannamni o'ti dedi, sizlar yondiradigan o'tkun 70 barobar kuchliroqdir dedi. Shuni o'zi ham yetardi ya Rasululloh dedi. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, jahannamni otashi, olovi, issig'i sizlar yondiradigan o'tdan 70 barobar kuchliroqdir dedi. Odamni o'zi bittasi ham yetadi. Birodarlar, o't yonayotgan paytda shunga ibrat ko'zingizlar bilan bir qaranglar. Issiqligiga oldiga borib biroz turinglar. Olov yonayotgan paytda olovni ichiga e'tibor beringlar. Qozon qaynayotgan paytda qozonni ustiga borib turib qaynashini tomosha qilib ko'ringlar ibrat bilan. Jahannam o'tidagi issiqlik undan 70 barobar kuchli bo'ladi. O'tib ketayotganingizda bir chetingizga tegib ketsa yoki bo'lmasam biron bir olovni ichida qolib ketadigan bo'lsangiz, 70%ingiz kuyadigan bo'lsa tamom bo'ldi degan so'z. Jahannamning ichida qolib ketgan kishilar haqida nima deysizlar? Jahannamga kirgandan keyin Alloh taolo aytadiki, isbiru tasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. Sabr qilasizlarmi, qilmaysizlarmi, endi baribir deydi. Kuyib, yonib, pishirib, qovurilib, kul bo'lib turib yo'q bo'lib ketmaydi. Alloh subhanahu va taolo uni kundan kunga qizdirib beradi. Kullama nadijat jududuhum baddalnaha. Qachon ularni terilari kuyib pishib qoladigan bo'lsa, boshqa terini almashtiramiz deydi. Kullama habad zidnahum sa'ira. Do'zax o'ti qachon pasayib qoladigan bo'lsa, o'tini lovullatib o'ramiz deydi. U yerda nimalar yonadi? U yerda yonadigan birinchisi toshlar yonib ketadi. Ikkinchisi odamlar yonadi. Uchinchisi butlar yonadi. Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki Qur'oni Karimda: Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ey iymon keltirgan kishilar, hay mu'minlar, o'zingizlarni, oila ahllaringizni do'zaxdan, o'tdan saqlab qolinglar. Va qudu hannasu val hijara. Uni yoqilg'isi toshlar u odamlardan iborat deydi Alloh taolo. Do'zaxga nima kiradigan bo'lsa, hamma yonilg'i bo'ladi u yerda. Hamma o'zini isiriqni chiqaradi. Bu toshlar haqida ulamolar kibrit toshi deb aytishgan. Lekin bu kuchli so'z emas. Hozirgi kunda kibritdan da qattiqroq o'tlar bor. Kibrit toshida 5 ta xislat bor. Birinchidan hidi sassiq, ikkinchidan tez yonadi, uchinchidan shunda bir tutun chiqib turib, tutunini zarari katta. Uni havoni bulg'aydi. Mana shunda bir yomon iflos tomonlari bor. Navbatdagisi agar yonadigan bo'lsa, juda ham qattiq energiya bilan, qattiq issiqlik bilan yonadi. Mana shu tosh yonadi degan. Lekin bu Allohga ma'lum. Alloh subhanahu va taolo bundan-da kattaroq toshni qo'yib qo'yishi mumkin. Jahannam o'zini o'tlari bilan yana ham qizib boraveradi. Jahannamga kiradigan odamlarning turlari ham har xil bo'ladi. Bir xil turdagi odamlar kirmaydi. Qilgan amallariga yarasha fazuqu bima kuntum ta'malun. O'zingizlar qilgan amallarning mazasini totinglar deydi. Ba'zilariniki to'pig'igacha yetib turadi, tepasi do'zaxda emas. Ba'zilari tizzasigacha bo'ladi. Ba'zilari kindigigacha bo'ladi. Ba'zilari bo'ynigacha bo'ladi. Ba'zilar Alloh saqlasin do'zaxning ichida bo'ladi. Bu tashqarisi boshqa joyda bo'ladiganlar tavhid ahllari, Allohga biron bir narsani shirk qo'shmagan, shirk keltirmagan kimsalar bular. Ammo kofirlar, munofiqlar, mushriklar esa jahannamning ichida bo'ladi. Alloh saqlasin bundan. Jahannamni mu'minlar qolib ketmaydi. Qalbida biron bir shirk hidi bo'lmagan odam qamaydi do'zaxda, bari chiqadi. Shirk keltirmasin hayotida, umrida bitta ham yaxshilik qilmagan, yaxshilikni ya harfini bilmagan inson bo'lsa ham Allohning o'zi chiqarib yuboradi uni. Lekin qachon chiqaradi uni? Qachon chiqaradi? Bir kundan keyinmi? Qilgan amallariga yarasha chiqaradi uni.
Yahudiler itkadı payda bakmasın Müslümanlar diyen. Lan temessenen naru illa eyyâmen ma'dûdat. Biz ne? Dozakta durmayız bizler. Fakat birkaç günler duramız da. Keyin çıkıp gitmemiz deyişer. Ne için? Nahnu abnâullâhu ve ahibbâh deyişti. Biz Allah'ın ferzendimiz dedi. Biz Allah'ın yaş görürgenlerimiz dedi. Bizi Allah Teala yandırmaydı. Yandırardı dedi. Şu sanaklı küllerde. Bu sanaklı küllerini özlerine et koyuşken. Şu bızakka küven kanca ibadet kalmazsa şunca gün yanamız. Bızakka 40 gün ibadet kılışkan. Ana şu 40 günlü içide şu bızakka ibadet günümüz miktarıca yanamız takın keyin çıkamız deyip. Ular özce 40 günlük keyin çıkamız deyip dozağın içinde yürüyordu. Zakkum darahtığa kegen payette sizler meşte kalaslar. Gününüzler bitti. 40 gününüzler bitti. Kanı çıkınlar size deyilerdi onlara. Ana şuna kadar natoğru fikirlerden payda bulturup böyle bir çık biterken muzu bu gün emez bir gün çıkarken muzu ahir çıkardı mı? He çıkardı dediğim mesela boğulu çıkarken muz yahniyem yahniyem lezzetini tam fütürek dediğim Yahud sıfet, Yahud etkası da boğan Müslümanların var. Allah'tın bir dakikaya dozakta kap geçişin korkuş gerek. Dozaktaki en yengil caza dedi Peygamber aleyhisselam. İkide ayak giyim verildi. Ayak giyimi tavan kısmıyla bitti çok taşak koyunladı. Çok taşak koyan peyde onu miyaz kaynaydı. Miyaz kaynayan peyde kaynayakken kimse itedi ki en yengil, en ağır azap ben bulsam gerek dozakta ben çarık azaplamaya kaynışkin bulmasa gerek diye varadı. Bu Ebu Talib buluşan mümkün. Peygamber aleyhisselam'a emekiz. Bundan başka kişilerden buluşan mümkün. Peygamber aleyhisselam'a içti ki Ebu Talib emekiz üçüncüye yardım verdi. Ona faydanız, menfaatiniz yetmedi mi diyen pekte. Yeterdi dedi. Dozahın en sayaz cahı da bulur dedi. Sayaz cahı ki iki ayak giyim giyim vergen pekte. Tavan kısmı da onu oturup durup miyesini lavullatıp durar. Aziz braderler. Vaktinizdan ganimet bilinler. Kıskaça küllerini bekar götürüp konmanlar. Allah Azze ve Celle bizlerini nime üçün yaratken. Eğer bir insan dozahını közü bilen köredigen bulsa başını saçlıdan kötermegen bular. Allah Ta'ala hazır günde dozahını yarat koygan. Cennet hazır günde yerelgen. Bazı sayfalar yok yerelmegen. Degen davalar bilen çıkan. Yerelgenliği güdeyen köp hadisler var. Peygamber aleyhisselam kıyaş tutulan günde küsuf namazını okudu. Namazını okup durup kollarını aldığına karab çözüp yürüp gitti. Ya arkana karab tisireldi. Namaz okuduğundan ki sahabeler ya Resulullah aldığına karab yürüdünüz. Bu arkana karab tisireldiniz dedi. Sebep ne mi degen peyitte? Cennetini gördüm. Cennette şimdi oturup pişit durgan üzümlerini gördüm. Bir baş üzümü alamam dedim deydi. Eğer onu ağanımda yetkenimdeydi dünya kalanca yiyen bulardınızlar dedi. Dozahını gördüm dedi Peygamber aleyhisselam. Dozahını elengelerden özümünü arkaya aldım dedi. Allah Azze ve Celle cennetini yaratkendin ki Cebrail'e etedi ki iyi Cebrail dedi. Bar dedi dozahını bar körüp gideydi. Dozahını bar körüp geçiydi. Ben onu ehlige nümelerini tayinlap koyarlar. Barıp tamaşa kıldıydı. Barıp kayıt geledi ki ya Rabbi ve izzetike. Rabbim dedi izzetine kasam dedi. Senin abronge kasam dedi. Eğer bir adam bu hakikate işte kürsemez. Bu hakikate işte diken bulsa elbette kiredi. İlacı yok dedi. Çünkü bir adamlar var ki bir neseyi kızıkı bir edigen adamlar. Mesela bitti misal kılabaman bulsa atını şeydası hobbi dedim onu. Şu atını körgen peyitte. Çıraylık atını gördü. Bunun narkı 10 binden peski yok dediğim olsayım. Üye bak şükürdü şu atını. Bari 10 bin hep çıkardı. Kımmat olsayım hep giderdi onu. Bir neseni körüp kaladığım olsa onun şeydası kımmatlığı karamaydı. Pazarda bir nese gördü mü? Unga yakadım onu sakasakını hep getirdi kımmatlığı karamazsın. Cebrail aleyhisselam etti ki eğer bu cennetin bir kişi işlediğim olsa elbette kiredi, mümkün emez kirmesi gidiyordu. Kenallaha subhanahu wa ta'ala cennetinin çiğitini mekarihler bilen
odamni tabiatiga xush kelmaydigan narsalar bilan o'rab chiqdi. Bor endi borib tomosha qil dedi. Borib qaytib keldiki, izzatingga qasam dedi. Hech kim kelmasa kerak deb qo'rqyapman dedi. Chunki do'zax jannatga kirishlik oson emas. Uni o'zini bahsida gaplashamiz. Do'zaxni yaratdim, jahannamni yaratdim, bor tomosha qilib kel. Kimlarga tayinlab qo'yibman, nimalarni tayinlab qo'yibman dedi. Borib keldiki, Robbim izzatingga qasam dedi. Bir odam eshitib bunga kirmasa kerak deb o'ylayman dedi. Kirmaydi bunga hech kim dedi. Kiradigan amallarni ham qilmaydi ular. Do'zaxni atrofi shahovatlar bilan o'raldi. Qalbga nima yaxshi bo'lsa, yengil yalpi bemalol qilib ketaveradigan. Harom, halol, xohish yo'q unaqa ishda. Hammas bo'yrad. Hech to'siq yo'q. Shun bilan o'raldi. Bor endi tomosha qilib kel dedi. Borib ko'rib kelgan edi. Robbim, izzatingga qasam. Biron odam qutulmasa kerak deb qo'rqyapman dedi. Hamma kirib ketsa kerak deb qo'rqyapman dedi. Nanas. Ha, do'zaxga kirishlik uchun ko'p ishlarni qilish ham shart emas. Ko'nglingizda nima kecha bajarib bering. Mashina o'zi yetadi. Ko'ngilga kelgan hamma narsadan tiyilib bering. Jannat sizniki. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى كم ربسını aldı turusun qorqsa yerde soraydı birma bir hayat berdim adam qıldım seni nima qilib keldin dey Allahın aldıma nima deb javob beraman deb turib qorqadigan bolsa ونهى النفس عن الهوى havoyi nafsi nimani buyuryapti uni xohishiga nimalar keldi shundan o'zini qaytarsa Kilsa shundan. Fa innal jannata hiyal ma'va. Uni joyi jannat bo'ladi debdi Alloh taolo. Shuning uchun havoy nafsdan tiyilish kerak. Jabroil alayhisalom aytdiki, qo'rqyapman dedi. Hech kim qutula olmasa kerak deb qo'rqyapman dedi. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, ko'rdim do'zaxni dedi. Aksariyati dedi. Uni aksariyati ayollar ekan dedi. Ya Rasululloh, nima uchun ayollar ekan? Kafir bo'libdimi ular Allohga degan paytda? Allohga kafir bo'ldi dedi. Kafir bo'ldi. Allohga mi degan paytda? Yo'q. Kimga? Turmush o'rtoqlariga. Turmush o'rtoqlariga, ya'ni erlariga kafir bo'lgan ular Allohga emas dedi. Qanday kafir bo'ladi? Agar ularni bittasiga umringi boricha yaxshilik qilib yurib, sendan bitta yaxshilikdan boshqasini ko'rib qoladigan bo'lsa, men sizdan hech ham yaxshi ko'rmaganman deyishligini o'zi eriga nisbatan kofir bo'lishi dedi payg'ambar alayhisalom. Bunga biz shubhalanmasak ham bo'ladi. Atrofga nazar solsanglar, olamni fitna fasod bilan buzayotganlar bu ayollar emasmidi? Fohishaga boshlayotgan, o'zini jasadini arzonga sotayotganlar bular ayollar emasmidi? Yengil tabiatlik bilan aqllarini noqisligi bilan Allohga isyon qilayotganlar ham bular ayollar emasmidi? Bu degan so'z erkaklar kam degan so'z emas, erkaklarning o'ziga yarasha yetarli. Jannatga qaraganda do'zaxda ko'proq odam bo'ladi. Va in tuti' man fil ardi yudilluka an sabilillah. Agar bularni ko'pchiligi ergashadigan bo'lsang, Allohning yo'lidan adashtirib qo'yadi dedi. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ Köpçülüğü Allah'a müşrik boğan halatta iman kildirer dedi. Köpçülük iman kildirmezken وَلَقَدْ صَدَّقَ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ İblis onlarını, gümallarını işantırabildi, üstüden çıktı. Yalganlarını vesvese kıyırdı günüge üstüne turup. Küfürünü, şirkini, günahını, masiyetini her günü kalbiga, kulağa kıyıp duruyorken idi. Ular tasdik kıldı, işandı şunga, fettebe'uhu, ibliske ergeçti ular dedi. İlla fariqan minel mu'minin, fakat yine mü'minlerini bir kısmı gına ergeçmedi dedi. Bir kısmı ergeçmedi dedi. Şunun için cennet ahliye karaganda doza ahlileri köp boladı. Ey Allah'ın bendeleri, o'zingizlarni do'zaxdan qutqarib qolinglar.
agarchi xurmoni bitta yarimini sadaqa bo'lsa ham qutqaribqanglar. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, ittaqun nara valo bishiqqi tamratin, do'zaxdan xurmoni yarimini berib bo'lsa ham qutqaribqanglar dedi. Alloh azza va jalladan juma kuni duo qilib so'rayman, hammamizni do'zax azobidan Allohni o'zi qutqargan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo u yerda bir daqiqa qolishni ham nasib qilmasin bizlarga. Alloh azza va jalla qillagan yaxshi solih amallarimizni qiyomat kunida nur qilib bergan bo'lsin. Do'zaxga kiradigan kishilar ahli tavhidlar, Allohga shirk keltirmay Allohga ibodat qilib, biroq gunohlari savoblaridan og'ir bo'lib ketgan kishilar bo'ladi. Lekin ular abadiy qolmaydi, ular chiqadi. Gunohlariga yarasha azob tortgandan keyin. Ammo mushriklar, kofirlar Allohni, payg'ambarini, Allohni shariatini yolg'onga chiqarganlar, Allohning diniga qarshi kurashgan kimsalar, bular do'zaxda abadiy qoladigan kishilar bo'ladi. Ular Allohni yo'q deyishgan emas. Ba'zilar Alloh bor deyishgan, lekin Allohni diniga qarshi bo'lishgan. Allohni dinini nurini o'chirishga harakat qilishgan. Yuriduna liyutfi'u nurallohi biafwahihim. Ular Allohni nurini puflab o'chirmoqchi bo'ladi og'zi bilan nurni. Shamni emas, Allohni nurini yo'qotib yuboramiz deyishadi. Vallohu mutimmu nurihi. Alloh o'zining nurini, dinini kamil qiladi, yetuk qiladi, bandalarining ichida yetkizadi. Valal karihal kafirun. Agarchi kofirlar buni yomon ko'rayotgan bo'lsa ham deydi. Munofiqlar esa eng tubanda bo'ladi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munofiqlar do'zaxni eng pastki qismida bo'ladi, eng chuqurida bo'ladi. Hattoki Fir'avn ochishchasi kofir bo'lgan edi, ammo munofiqlar esa o'zlarini musulmon qilib ko'rsatishdi bular. Lekin ikki kufr bo'lganligi sababli ular eng tubanda bo'ladi. Alloh azza va jalla hammamizni bu aytilayotgan va biz hali sifatlarini eshitmagan do'zaxdan uzoq qilgan bo'lsin. Faman zuhziha anin nari va udkhilal jannata faqad faz. Kim do'zaxdan uzoqtirilgan bo'lsa, jannatga yaqinlashtirilgan bo'lsa, bu najot topdi dedi. Alloh taolo bizlarni ham najot topgan bandalarining safiga kirgizgan bo'lsin. Subhanaka allohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد في الله بندلره الله عز وجل لنا بيروخلارنا بجرينلر تقوى قلنلر من avvalambor o'zimni hamda sizlarni Allohdan qo'rqishlikka vasiyat qilaman. Allohdan qo'rqishlik bu bizni jannatga olib kiradigan amallarni eng avvalidir. Alloh taolo Qur'oni Karimda jannatni u'iddat lil muttaqin, Allohdan qo'rqadigan kishilar uchun tayyorlab qo'yilgan degan. Ammo do'zax esa kofirlar uchun tayyorlab qo'yilgan. Allohning buyruqlarini bajarmagan odamlar, nafaqat Allohni inkor qilgan, balki mujarrab Allohning buyrug'ini bajarmasligan do'zaxga tushishga sabab bo'ladigan amallardan ekan. Do'zax ahllari bilan jannat ahllarining o'rtasidagi Alloh taolo savol-javobni Qur'oni Karimda bizlarga yetkazgan. Alloh taolo aytadiki, "Ma salakakum fi saqar?" Jannatingizlar do'zaxiga qarab turib, sizlarni bu saqar ismli do'zaxga nima tushirib qo'ydi? Nima buyuribsizlar degan paytdagi javobini eshitinglar. Qalu lam nakun minal musallin. Biz namoz o'quvchilardan bo'lmaymiz. Valam nakun tu'imul miskin. Biz miskinlarga ham ovqat beradigan kishilardan bo'lmaymiz. Va kunna nahuzu ma'al qa'idin. Biz dinni ustidan, Allohning shariatidan kuladigan odamlar bilan birga cho'ng'ib, kulib yurgan ekanmiz. Va kunna nukazzimu biyomiddin. Bu qiyomat kunini ham yolg'onga chiqargan ekanmiz bizlar deb turib, mana shularni aytadi. Alloh azza va jalladan panoh so'ranglar do'zaxidan. Kimki bir kunda
bir kunda ertalab turib Allohumma inni as'alukal janna va a'udhu bika minannar deb hukmat etadigan bo'lsa, ey Alloh, jannatingni so'rayman, do'zaxingdan panoh so'rayman desa, jannat aytadiki, ey Alloh, meni so'rayapti, shuni menga nasib qilgin deydi. Do'zax aytadiki, ey Alloh, u mendan panoh so'rayapti, unga panoh bergin deydi. Do'zax juda ham katta joy. Hamma odamni sig'dirila biladi. Payg'ambar alayhisalom ashablari bilan o'tirgan paytda bir ovoz eshitildi. Sizlar ham eshitdingizlarmi dedi. Ha deganda bu 70 yil oldin dedi. 70 yil oldin jahannamni ustidan tashavorgan tosh edi, endi yetib keldi dedi. Jahannamning kattaligini tasavvur qilinglar. Qiyomat kunida do'zax o'rtaga kelinadi, qiyomat maydoniga. 70 mingta qulog'i bo'ladi. 70 ming quloqni har birini da 70 ming farishta sudralab kelishadi. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, bu do'zaxga tushadigan odamlarni kishi dedi. Do'zaxga odam tushadigan odamlarni bitta kishi dirs deb qo'ydi, mana bu yerdagi kishining otini. Ana shu kishi Uhud tog'ichalik keladi bittasi dedi. Bir yelkasidan ikkinchi yelkasigacha uchqur otda 3 kun yugurib o'tilar, chovib o'tilar ekan uchqur ot bilan. Terisini qalinligi ham ustunlik yo'q. Terisi nima uchun qalin qilinyapti? Jasadi nima uchun qalin qilinyapti? Go'shtlari nima uchun suyaklari shishib ketyapti, ularni katta bo'lib ketyapti? Azobni ko'proq berish uchun Alloh taolosi shunday qiladi. Kimni azosidagi sezgir qismi terisi bo'ladi. Teriga yopishgan joydagi go'sht bo'ladi. Uni ichini ochib ko'lib tashlasa insonga uncha ta'siri yo'q uni. Alloh taolo nima qiladi? Terilari pishib qoladigan bo'lsa, boshqalardan teri chiqarib yuramiz. Battarroq azobni tortishlari uchun deydi. Ularni bittasini o'tiradigan joyi dedi payg'ambar alayhisalom. Makka bilan Madinachalik keladi dedi. Bitta kofirni do'zaxda o'tiradigan joyi. Alloh taolo ularga battarroq azob berishlik uchun mana shunday katta bir joyni tayinlab qo'ygan. Do'zaxga har qachon uloqtirilaveradi. Alloh taolo aytadiki, "Hal min mazid, to'ldingmi, to'lasanmi?" degan paytda nima deydi? Yana bormi, yana bormi deyaveradi. Bu tegirmon toshiga o'xshaydi. Tegirmonni ichiga bug'doyni tashlab yursangiz, aylanaveriladi, oxirida qarasangiz bug'doy doni ham yo'q, yana bormi deyapqanga o'xshab turib, do'zaxga to'p-to'p odamlar tashlab yuborsa, yana bormi deb o'tiraveradi do'zax. Alloh azza va jalla keyin oyog'ini botirib bir-biriga aralashtirib tashlaydi. Do'zax bo'ldi deb yuboradi. Alloh subhanahu va taoladan do'zaxdan panoh so'ranglar. Do'zaxga olib boradigan yo'llardan uzoq bo'linglar. O'zingizlarni, ahli oilangizlarni, yaqinlig'isi toshlar va odamlardan iborat do'zaxdan saqlab qolinglar. Men sizlarni o'zimni ilgari qilib bilib bilmagan gunohlarim uchun istig'for aytaman. Alloh taolo gunohlarni kechiruvchi, rahimli zotdir. Barakallohu li va lakum fil Qur'onil azim va nafa'ani bima fihi min al-ayati va zikril hakim va taba alayya va alaykum innahu huvat tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله بندلاري bugün büyük bayram günü Muhammed aleyhisselam'a salavat etinglar. Juda ko'p salavat etinglar. Dozaqqa tushgan ummatlarini dozaqdan chiqarishlik uchun shafaat qiladi. Hech kim yordam bera olmaydigan o'rinda payg'ambar aleyhisselam'ın shafaatlari bilan ummatlari chiqadi. Payg'ambar alayhisalomga ko'p salovat etinglar. Sizlarni eng qiyomat kunida menga yaqin bo'ladiganingizlar, menga ko'p salovat etganingizlar dedi. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim fil alamin innaka Hamidun Majid. Fardallohumma xulafa'ir rashidin al mahdiyyin Abi Bakr va Umar va Usman va Ali va an baqiyati sahabati ajma'in warhamna ma'hum waghfirna minhum برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا